Bugun лофер so'ragan qizlarjonlarimiz uchun chiroyli обзор qilib beraman. Dialan firmani bilasizlar, shunaqa chiroyli бежевый, tegi qora, poshnalari o'rtacha, средний poshnalikdagi loferlarimiz kelgan. Buni mana shunaqa chiroyli variantlari bor. Mana bu variantini tegi poshnasi коричневый, qora emas, qizlar. Mana bunisi гладкий. Bunisini qaranglar, oldida ip, tegi как раз sizlar xohlagandagi traktor. Bu ham balandligi zo'r, qizlarjonlar. Mana buni qaranglar, buni отдельно toshi ochib turibdi. Rosa необычный. Лакировка ni yaxshi ko'radigan qizlarjonlar uchun. Bularni assortimentini qaranglar, qizlar. Mana buni qaranglar, замша varianti, гладкий varianti, лакировка varianti. Ayni mana shunaqa poshnali loferli moda bo'ldi, qaranglar, drandali. Zo'r turadi oyoqda. Razmerlari 36 dan 40 gacha. Bilasizlar, Dialan firma zo'r chiqaradi. Bularni hammasini качество si zo'r, turishi qolipi zo'r bularni, qizlar. Shoshilinglar, tez tugaydi.